Qadrli yurtdoshlar, Qadrli bozor TV kanali obunachilari, sizlarga bugun uy quruvchilar tomonidan chiroyli bir narxi ham chiqimat bo'lmagan uylarni topib keldik. Azizlar, ikkita uchastkamiz, mana 2.5 sotuv maydonga qurilgan, ikkalasi 1.25 sotuvdan chiqadi. Joylashgan joyi Sergeli tumani, Istiqlol mahallada, shundoq betonkadan 400-500 metr chiqadi. Mana ko'chalari ham keng qilingan. Shundoq 400-500 metr betonkadan metro joylashgan, bilsanglar, shu metrogacha 400-500 metr chiqadi. Bu yerdan ham birinchi metro stansiyaga yaqin, bu yerdan ham 9-10 stansiyalarga yaqin. Hurmatli mijozlar, mana tashqi tomonidan, ko'cha tomonidan ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Yer urvingdan ancha baland qilib qilingan, ancha proyektda yaxshi qilingan ekan. Kelinglar, hurmatli mijozlar, mana shu uylarimiz sizlarga reklama qilib beramiz. Ikkita uchastkamiz joylashgan, yonma-yon aka-uka olsanglar ham bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana azizlar, kirganimizda hurmatli mijozlar, fasadimizning ko'rinishi ikki qavatli uy qilib qilingan. Bu yoq tomonda hovlimiz, o'rtada bitta zelenoy zonamiz qilib qo'yilgan. Bu yoq stashkadan chiqarilgan. Kattagina hovli, bitta mashina bemalol sig'adi. Bu yoq tomon devorlari shvaka blokdan, bu yoq tomoni bo'lsa to'liq 100% pishgan ishdan qilingan. Sifatiga o'zingizlar baho berasiz, azizlar. Bu yoq tomon bitta vid beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli mijozlar, albatta videomizga like bosinglar, kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiringlar. Biz uchun juda muhim narsa. Juda ko'plab uy qidirib yurgan otalarimiz, opalarimiz bor. Ularga ham mana shu uylarimiz yetib borishi uchun bizni qo'llab-quvvatlab like bosib turishlariga umiddamiz. Mana hurmatli mijozlar, kirganimizda koridor ham unaqa kichkina qilib yorilmagan, kattagina koridorimiz. Xolasizlar, mana bemalol ko'rishingizlar mumkin. Bu yoq zinalarimiz orqali ikkinchi qavatimizga chiqiladi. Bu yoq tomonda oshxonamiz joylashgan. Bu yoqda birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz, bu yoqda bo'lsa 6x4 razmerda kattagina mehmonxona qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana remontlariga o'zingizlar baho beringlar. Juda katta bir xonani, 6x4 xonani mehmonxona qilishgan. Orqa hovliga qaragan oyna va bitta eshik qilingan. Hava aylanishi uchun va tabiiy yorug'lik bilan yoritilishi uchun orqa hovli qilingan, remontdan chiqarib qo'yilgan. Aboylariga baho beringlar. Yaxshi sifatli aboylar tanlanilgan. Remontlari qo'l ichida qilinmagan, yaxshi mehr bilib qilingan. Bu yoqdan chiqqanimizda mana shu eshigimiz orqali hovlidan kirib keldik. Bu yoqda oshxonamiz. Mana hurmatli mijozlar, oshxonamizni ko'rib turibsizlar, farqli kafellar terilgan. Oshxona mebelini qo'ysanglar bo'ldi. Ortiqcha rasxodi yo'q. Bu yerda kotyollarimiz joylashtirilgan. Hovliga qaragan oynasi mavjud. Tokli pol va radiatorlar asosida isitiladi. Kattagina oshxona razmerini aytib o'taman. Bu yog'i 5 metr chiqsa, bu yog'i 4 metr chiqadi. Kattagina razmerda oshxona qilingan. Endi bu yoqda birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz. Buni patkuli chiqirib, hamma narsasini qo'yib berilar ekan, hurmatli mijozlar. Xudo xolasa, uyimizda 3ta sanuzel bo'lsa, hamma narsasi qo'yib berilar ekan, 3 ta sanuzelimizni ham. Va perillalari ham zakaz qilib qo'yilgan, xudo xolasa uni ham qo'yib beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Ikkinchi qavatimizda hurmatli mijozlar, 4ta xonamiz mavjud. Demak, umumiy hisobda 1.25 sotuvda 5ta xona plus oshxona qilib qurilgan obyektimiz. Quruvchilar tomonidan reklama qilib o'tdi. Bemalol telefon qilib sotib olsanglar bo'ladi. Bu yoqda umumiy sanuzelimiz, bitta spannimiz ichida o'zini shaxsiy sanuzeli bor. Keling, boshlab tushuntiraman. Birinchi xonamiz. Hovliga qaragan oynasi mavjud. Aboylari chiroyli turlari tanlanilgan. Bu yoqda ikkinchi xonamiz. Hovliga qaragan oynasi, televizor uchun kommunikatsiyalar tashlab ketilgan. Bu yoqda o'zining ichida sanuzeli bor. Bu garderob xonasi ekan. O'zining ichida garderob xonasi bor. Bu yoqda biri o'zining ichida sanuzeli bor bunikini. Bu to'rtinchi, ikkinchi qavatdagi uchinchi xonamiz bo'ldi. Aytib o'tganimdek, barcha kommunikatsiyalari o'tkazilgan va o'sha unitaz, rakinalari, dushlari, hammasi vannalari qo'yib beriladi. Bu yoq zinamizdan chiqqanimizda perillalar qo'yib beriladi, azizlar. Bu yoqga ham perillar qilib beriladi. Yosh bolalar tushib ketish xavfi bo'lmaydi, xudo xolasa. 100% perillar qilib, zashita qilib beriladi. Bu yoqdagi 4-chi xonamiz bo'yapti. 4-chi xonamiz, hurmatli mijozlar. Orqa hovliga qaragan oynasi mavjud. Radiator va tokli pollar asosida isitiladi. Bu yoqda bo'lsa, 2-chi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz.
to'liq kafeldan chiqarilgan. Aytib o'tganimdek, hamma narsasi qo'yib beriladi. Kirasizlar, yashaysizlar. Demak, ikkinchi qavatimizda 4 ta xona bo'ldi. Uyimizning umumiy kvadrat maydoni yashash 100 kvadrat chiqadi. 1.25 sotuvga qurilgan hovlimiz, hurmatli do'stlar. Albatta, kimga qanaqa uy kerak bo'lgan bo'lsa, kommentariyada fikrlarni qoldiringlar. O'sha uy kerak bo'lsa, yozib qoldirsanglar, o'shanga qarab uylarni qarab topib beramiz. Bu uylarimiz uy quruvchilar tomonidan reklama qilinyapti. Batafsil sotib olsanglar bo'ladi telefon qilib. Juda ko'plab arzon uylarimizni Telegram kanallarimizga, Instagram kanallarimizga qo'yib boramiz. Agar topa olmasangiz, Instagramga yoki Telegramga Uy Bozor TV deb yozsanglar bo'ldi. U yerdan chiqib keladi. Barcha uylarimiz kuniga 4 ta 5 ta variant qilib qo'yib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat azizlar. Bizni kuzatib boringlar, videomizga like bosinglar va kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunday uylarni hali ko'p berib boramiz. Inshaalloh, Alloh qodir qilganicha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.